Salom, do'stlar. Ushbu videoda siz 1xBet bukmekerlik kompaniyasida qanday qilib ro'yxatdan o'tish mumkinligini va promokod yordamida bonusni qanday oshirish mumkinligini bilib olasiz. Keling, boshladik. Avvalo 1xBet rasmiy saytiga kiramiz. Qulaylik yaratish maqsadida saytga havolani video ostidagi izohlarga biriktirib qo'yganmiz. 1xBet Barselona va Paris Saint-Germain kabi dunyoga mashhur futbol klublari bilan hamkorlik qiluvchi kompaniya. Shu bois ishonchli hisoblanadi. Saytga kirganingizdan so'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing va kerakli ma'lumotlarni to'ldiring. Bonusni oshirish uchun quyidagi promokodni kiriting. Asia Gift. Bu promokodni siz video tavsifida va izohlarda topishingiz mumkin. Xatoga yo'l qo'ymaslik uchun uni nusxa ko'chirishni unutmang. Ushbu promokod sizga nima beradi? Birinchidan, sport tikishlari uchun xush kelibsiz bonusingiz mamlakatingizdan qat'i nazar 30% ga oshadi. Masalan, o'zbekistonlik foydalanuvchilar uchun bonus miqdori 5 million so'mdan 6,5 million so'mgacha oshadi. Ikkinchidan, dunyoning istalgan hududida kazino bonusi 1500 yevrogacha yetadi va qo'shimcha tarzda 210 dona bepul aylantirish taqdim etiladi. Bonuslar har bir foydalanuvchining valyutasiga qarab hisoblanadi. O'zingizga yoqqan bonusni tanlang va o'yindan zavqlaning. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Omadli garovlar tilayman.